Davlat fuqarolik xizmatchisi tadbirkorlik bilan shug'ullanishi qonunchilikda taqiqlangan bo'lsa-da, ayrim tuman va shahar hokimlari firmalar rahbarligini ham o'z qo'llarida saqlab qolishyapti. Ularning faoliyatida trikotaj mahsulotlari ishlab chiqarishdan tortib, ulgurji savdogacha bo'lgan tadbirkorlik turlarini ko'rish mumkin. 2022 yil 10-noyabrda kuchga kirgan Davlat fuqarolik xizmati to'g'risidagi qonunda davlat fuqarolik xizmatini o'tash bilan bog'liq cheklovlar kiritilgan. Xususan, davlat fuqarolik xizmatchisi tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanishga, jumladan tadbirkorlik faoliyati subyektlarini tashkil etishga, ularning muassisi yoki ishtirokchisi bo'lishga, tadbirkorlik faoliyati subyektida tashkiliy boshqaruv, ma'muriy xo'jalik vazifalarini bajarishga haqli emas. Shuningdek, Vazirlar Mahkamasining 1992 yil 6-martdagi qarori bilan davlat hokimiyati va boshqaruv organlarining xodimlari tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanishi taqiqlangan. Ammo ochiq manbalarga e'tibor qaratiladigan bo'lsa, ayrim tuman va shahar hokimlari bir vaqtning o'zida tadbirkorlik bilan ham shug'ullanayotganini ko'rish mumkin. Andijon viloyati Bo'ston tumani hokimi Sanobar Nosirova tuman rahbarligi bilan bir qatorda 2021 yil 25 mart kuni davlat ro'yxatidan o'tkazilgan ko'mir sanoati MCJ'ning 50% ulushiga egalik qiladi. Mas'uliyati cheklangan jamiyatda ixtisoslashgan ulgurji savdo bilan shug'ullanadi. Nosirova 100% ulush bilan egalik qiladigan yana bir mas'uliyati cheklangan jamiyati Sabina Istiqnonlari 777 nomi ostida 2020 yil davlat ro'yxatidan o'tkazilgan. Uning faoliyat turi non, xamirdan yangi tayyorlangan qandolat mahsulotlari, tort ishlab chiqarish. Sanobar Nosirova respublikadagi sanoqli ayol hokimlardan biridir. U 2021 yilning avgust oyida Bo'ston tumani hokimi lavozimiga tayinlangan. Ungacha 5 yil davomida El rizqi non MCJ'ni boshqargan. Toshkent shahri Yakkasaroy tumani hokimi Anvar Sayfuddinov ham ikkita mas'uliyati cheklangan jamiyatida ulushdor. Ulardan biri 2017 yilda davlat ro'yxatidan o'tkazilgan UV Max MCJ bo'lib, bo'yoqlar, laklar ishlab chiqarish bilan shug'ullanadi. Sayfuddinov ushbu MCJda 33,5% ulushga egalik qiladi. Biznesmen hokim 17% ulushga ega bo'lgan yana bir MCJ tosh kesish, ishlov berish va pardozlash faoliyat turi bilan shug'ullanadi. Sanico Group nomli mazkur MCJ 2014 yilda ro'yxatdan o'tkazilgan. Anvar Sayfuddinov 2019 yil sentyabr oyidan buyon Yakkasaroy tumaniga rahbarlik qilib kelyapti. U hokim bo'lgunicha Navroz FT MCJ, Sanico Trading xususiy korxonasi, Shinkon Ark Torque shoba korxonasi va Sanico Group MCJda rahbarlik lavozimida ishlagan. Nukus shahar hokimi Utemurat Panayev Programma App MCJ ta'sischisidir. Yog'och va qurilish materiallari ulgurji savdosi bo'yicha agentlar faoliyati bilan shug'ullanuvchi firma 2020 yil 23 iyunda davlat ro'yxatidan o'tkazilgan. Panayev 2020 yil noyabr oyidan beri Nukus shahriga rahbarlik qilib keladi. 2020 yil dekabr oyidan buyon Buxoro tumani hokimi lavozimida ishlab kelayotgan Xayrulla Jo'rayev 2019 yilda ro'yxatdan o'tkazilgan, faoliyat turi oziq-ovqat mahsulotlari ishlab chiqarish bo'lgan Xurshidiy Shohjahon Faiz MCJda 66,7% ulushga ega. Jo'rayev Buxoro tumaniga hokim bo'lgunga qadar G'ijduvon erkin iqtisodiy zonasi rahbari lavozimida ishlagan. Davlat fuqarolik xizmati to'g'risidagi qonunchilikni buzgan aybdor shaxslar belgilangan tartibda javobgar bo'lishi ko'rsatilgan. Biroq bu qanday javobgarlikka sabab bo'lishi yoki mumkin bo'lmagan holatda tadbirkorlik bilan shug'ullanganlik uchun qanday jazo qo'llanilishi aniq belgilab qo'yilmagan. Aynan shu javobgarlik jazoning yo'qligi yoki aniq belgilab qo'yilmaganligi hokimlar va boshqa amaldorlarni bemalol ikki qayiqning boshini tutib yurishiga imkon beryapti. Qolaversa, bu hokimlar 3-4 yildan beri hokimlik lavozimida faoliyat yuritib keladi. Ular shuncha muddatdan beri rahbarlik bilan bir vaqtda tadbirkorlik bilan ham shug'ullanib kelishgan. Ammo korrupsiyaga qarshi kurashish agentligi negadir bu holatga e'tibor qaratmagan. Oldinroq Madaniyat va turizm vaziri Ozodbek Nazarbekov MCJ ta'sischisi ekani aniqlanib, firmani o'g'liga topshirishiga to'g'ri kelgandi. Bunday misollar talay. Tuman hokimlaridan ham ko'ra kattaroq shahar va viloyat hokimlari bilan bo'lgan voqealar ham esimizda.